Assalomu alaykum. Humanuz axborot portalida xabarlar 24 informatsion dasturi. Bugungi dasturimizda harbiy oliy ta'lim muassasalarining birinchi bosqich kursantlari vatanga qasamiyat qildi. Tojikiston va Qirg'iziston chegarasida navbatdagi mojaro yuz bergani ma'lum qilindi. Saudiya Arabistoni 1 noyabrdan boshlab xorij fuqarolarining umra ziyoratiga ruxsat berdi. AQShda koronavirusga qarshi vaksina qachon paydo bo'lishi mumkinligi ma'lum qilindi. Habib Nurmagomedov faoliyatini yakunlagani haqida e'lon qildi. Armaniston va Ozarbayjon navbatdagi yarashuv haqida kelishib oldi. Endi xabarlar tafsilotiga o'tamiz. Agar sizda harorat, mushak va bo'g'im og'riqlari, et uvishi, burun bitishi, allergik rinit, bosh og'rig'i, tumov, aksirish kuzatilsa, Jaraflu qabul qiling. Yana ikkita xususiyati spirtli ichimliklardan keyingi bosh og'riqni qoldiradi, ishtahani ochadi. Jaraflu qabul qiling. Kasaldan xoli bo'ling. Mudofa vazirligi qoshidagi oliy harbiy ta'lim muassasalariga joriy mavsumda qabul qilingan birinchi bosqich kursantlarining vatanga qasamiyat marosimlari o'tkazildi. Qurolli kuchlar akademiyasi tashkil etilgan shunday tadbirda mazkur yetakchi oliy harbiy ta'lim muassasa va Toshkent tibbiyot akademiyasi huzuridagi harbiy tibbiyot fakulteti kursantlari vatanga qasamiyat qilishdi. Bu haqda vazirlik axborot xizmati xabar bermoqda. Tadbirda mudofa vazirining tarbiyaviy va mafkuraviy ishlar bo'yicha o'rinbosari polkovnik Hamdam Qarshiyev, Toshkent harbiy okrugi qo'shinlari qo'mondoni polkovnik Zokir Sayfuddinov hamda mudofa vazirligi huzuridagi jamoatchilik kengashi a'zolari va ota-onalar ishtirok etdi. Chirchiq oliy tan qo'mondonlik muhandislik bilim yurti hududi ham muhim voqea sabab bayramona tus oldi. Kursantlarning yaqinlari, davlat va jamoat tashkilotlari vakillari hamda faxriylar tadbir mehmoni bo'ldi. Bo'lajak ofitserlar chin martlik, sadoqat va sodiqlik so'zlarini yaqinlari guvohligida ta'kidlab o'tdi. Tojikiston davlat milliy xavfsizlik qo'mitasi chegara boshqarmasidan ma'lum qilinishicha, mojaro 25 oktyabrda Tojikistonning So'xt viloyati Isfara tumanida joylashgan Xo'jan A'lo qishlog'i aholisi eski quvurlarni almashtirayotganda yuz bergan. Shunda qishloqqa 25-30 nafar qurollangan qirg'iz chegarachisi kelib, tojik qishlog'i aholisidan ishlarni to'xtatishni talab qilgan. Chegarachilar ishlar olib borilayotgan hudud bahsli hudud hisoblanishini aytib, qishloq aholisi tomon o'q uzgan. Tojikiston tomoni bayonotida mojaro vaqtida mahalliy aholiga ziyon yetmagani va ushbu hudud Tojikiston hududi hisoblanishi ta'kidlab o'tilgan. Tojikiston Davlat Milliy Xavfsizlik Qo'mitasi ushbu mojaroni Qirg'iziston chegarachilarining ikki davlat chegarasidagi vaziyatni chigallashtirishga qaratilgan navbatdagi ig'vosi deb baholagan. Ta'kidlanishicha, hozirda voqea joyidagi ishlar to'xtatilgan, ikki davlat chegara xizmatlari mahalliy hokimiyat idoralari ishtirokida muzokaralar olib bormoqda. Tojikiston va Qirg'iziston chegarasi 970 kilometrga yaqinni tashkil qiladi. Sobiq ittifoq parchalangandan keyin unda o'nlab bahsli qismlar qolgan. Saudiya Arabistonida salkam 8 oylik tanaffusdan so'ng xorij fuqarolarining umra ibodatini ado etishiga ruxsat berilmoqda. Shu kunlarda Qirol Abdulaziz nomidagi Jidda xalqaro aeroporti haj va umra uchun mo'ljallangan terminalni qayta ishga tushirishga tayyorlanmoqda. Okaz gazetasi xabariga ko'ra, aeroportning maxsus terminalda koronavirus tarqalishining oldini olish bo'yicha ehtiyot choralari ko'rilmoqda. Terminal hududida qarshi tomonga ketayotgan odamlar yuzma-yuz kelmasligini ta'minlash uchun bir tomonlama harakatlanish tashkil etilyapti. Ijtimoiy masofa saqlashni ta'minlashga qaratilgan ishlar bajarilyapti. Xorij fuqarolari umra maqsadida 1 noyabrdan boshlab Saudiya Arabistoniga kirishi mumkin bo'ladi. Aynan qaysi mamlakat fuqarolariga ruxsat berilishi hali noma'lum. Rasmiylar bu haqda tez orada ma'lumot taqdim etilishini bildirgan. AQShning bosh infeksionisti Entoni Fauchi AQShda koronavirusga qarshi vaksina qachon paydo bo'lishi mumkinligini ma'lum qildi. Uning fikricha, bunday vaksina xavfsiz va samarali bo'lsa, 2020 yil oxirigacha paydo bo'ladi. Mutaxassisning ta'kidlashicha, vaksinaning ilk dozalari muayyan toifadagi odamlarga nisbatan qo'llanadi va u keng qo'llana boshlanishi uchun 2021 yilda bir necha oy talab etiladi. Shu bilan birga, Fauchining aytishicha, vaksina chiqishiga qaramay, ancha vaqt davomida koronavirusdan himoyalanish bo'yicha choralar o'z dolzarbligini yo'qotmaydi. Avvalroq AQSh prezidenti Donald Tramp saylovoldi debatlarida vaksina bir necha hafta ichida paydo bo'lishini e'lon qilgan. 4 avgustda AQShning Novavax kompaniyasi koronavirusga qarshi vositasining ikkita muvaffaqiyatli sinovlari o'tkazilganini e'lon qilgan. Ta'kidlanishicha, ushbu vosita vaksina sifatida qo'llanilishi mumkin.
2020-2024 oktyabrda Abu Dabida aralash yakkakurash bo'yicha UFC 254 musobaqasi bo'lib o'tdi. Bu yengil vazn chempioni Habib Nurmagomedov Justin Gaethjega qarshi bo'lib o'tgan yilning eng kutilgan janglardan biri bo'ldi. Ushbu jang turli sabablarga ko'ra 5 marotaba qoldirilgan. 2-chi raund Habibning ustunligi bilan o'tdi. U hili ishlatib amerikalikni yerga yiqitishga muvaffaq bo'ldi. Natijada Gaethje mag'lubiyatini tan oldi. Habib Nurmagomedov 3-chi marta chempionlik unvonini himoya qildi. Jangdan keyin Nurmagomedov shov-shuvli bayonot bilan chiqdi. 2008 yilda men faoliyatimni boshlaganimda ko'pchilik ishonmagan edi. Men Dog'istonning tog'li qishlog'idan bo'lgan oddiy yigitman. Bu darajaga kelishimga o'zim ham ishonmas edim. Men bu maqsadga otam bilan birga keldim. Men jahon chempioni bo'lishni xohlardim. UFC'dan Justin bilan jang haqida qo'ng'iroq qilishgandan so'ng men onam bilan 3 kun gaplashdim. Bu mening so'nggi jangim bo'lishiga va'da berdim. U meni otasiz jang qilishimni istamadi. Hamisha yonimda bo'lgan jamoaga rahmat, murabbiyimga rahmat. Bu mening so'nggi jangim. Men faoliyatimni tugataman. Armaniston va Ozarbayjon tashqi ishlar vazirlari Zahrab Mnatsakanyan va Jayhun Bayramov Tog'li Qorabog'da gumanitar yarashuv haqida kelishib oldi. U 26-oktyabr soat 8:00 dan amal qila boshlaydi. Bu haqda AQSh, Armaniston va Ozarbayjonning qo'shma bayonotida ma'lum qilingan. Kelishuvga Mnatsakanyan va Bayramovning AQSh davlat kotibi birinchi o'rinbosari Steven Biegun bilan uchrashuvda erishilgan. Bu Qorabog' ixtilofi tomonlarining yarashuviga 3-chi o'rinishdir. Avvalgi ikkita kelishuv o't ochishni to'xtatish rejimi kuchga kirishdan 1 soat o'tmay buzilgan. Bu orada Yevropada hamkorlik va xavfsizlik tashkilotining Minsk guruhi ham raislari hamda Armaniston va Ozarbayjon tashqi ishlar vazirlari 29-oktyabrda Jenevada Tog'li Qorabog' masalasi bo'yicha uchrashuv o'tkazishga kelishib olgan. Unda Tog'li Qorabog'dagi vaziyatni tartibga solish uchun zarur choralar muhokamasi va ular bo'yicha kelishuvlarga erishish ko'zda tutilgan. Siz Human News axborot portalida xabarlar 24 informatsion dasturi bilan tanishdingiz.